Beshtasi birda spa effektli pardoz. Bu oddiy dekorativ kosmetika emas, bu gialuron kislotasiga asoslangan premium parvarish va mukammal pardoz uyg'unligi. Tonal krem namlaydi, tekislaydi va tabiiy jilokorlik beradi. Maska effektisiz, og'irliksiz, kun davomida teringiz uchun g'amxo'r. Yuz upasi yuzingizni bir zumda mukammallashtiradi, ko'rinmas filtr kabi mikrorelyefni silliqlaydi. Gialuron kislotali namlovchi lab bo'yog'i. Gidrogel tekstura labda osongina sirg'aladi. Lablarni vizual hajmli ko'rsatadi. Namlik balansini saqlaydi. Lablaringiz rangini jilolantiradi. Gialuron korrektor ko'z ostini yorqinlashtiradi, qora dog'larni bir zumda yopadi, bir necha soniyalarda charchoq izlarini yo'qotadi. Antioksidant himoya. Тень lar palitrasi. Mukammal uyg'un ranglar. Kunduzgi pardozdan tortib kechki obrazgacha. Gialuron kislotasiga to'yingan to'plam, bu sizning jilokor, tetik va maftunkor teringiz siri.